Siz 3 ta turar joyli minorani tijorat podiyumi ustida joylashtirdingiz. Bu ichki tijorat joylari va tashqi makon o'rtasidagi aloqani kuchaytiradi. Manzara. Siz podiyumning ko'chaga qaragan qismlarini kesib, qadam-qadam teraslar yaratishingiz mumkin. Ushbu teraslarni bog'lovchi tashqi zinapoyalarni qo'shib, siz turar joy minoralari o'rtasida topilgan yashil vodiyni hosil qilasiz. Bu plaza va tomni bog'laydi va turli funksional darajalarni. Siz ushbu yashil vodiyning qadamli shaklini yuqoriga cho'zishingiz mumkin. Bu esa turar joy minoralari uchun Notex stolp choqqalariga o'xshash 3 ta terasni shakllantiradi. Tabriklaymiz! Siz shahar vodiysini loyihalashtirdingiz. Arxitektura dizayni dramatik va dinamik topografiyadan ilhomlangan. Barcha odamlar binolar o'rtasidagi burmalangan yashil vodiyni 2 ta tashqi kesma shaklidagi zinapoyalar orqali kirishlari mumkin. Vodiyning dizayni va qurilishi to'liq maxsusdir. Barcha 198 ta jamoat binolari o'ziga xos qavat rejalariga ega. Binoning vertikal o'rmon tizimi ajablantiruvchi.